Assalomu alaykum, yaxshimi sizlar? Muzaffar og'a, Ukrainalar tinchmi? Telefon o'chirib turingiz, kelishasiz. Nima kelishasiz? Yana boshladinglarmi? Kelishdi. Bu qo'shni. Nima? Hamma yo'qi kameringiz bilan ko'tarib kiraveraman. Men shunaqaman, kiraveraman. Bu qo'shiqni men kinoga soundtrack qilaman desam, boshqa bir serialga beryapti, emasmi? Shu serialga ko'proq tushib qoldi-da. Yo'q, Muzaffar aka ham pul tikkanlar, anaqa yaxshi. Muzaffar aka rozi bo'lganlar. Yo'q, men aka men kinoga endi qo'ysam, u serialligi bo'lib ketadi. Ha, bo'pti, keyingilariga boshqa ashularni qo'yarmiz. Yo'q, unaqa qilmang. Yo'q, qilyapmiz. Men jon o'zi kelishadi yo'q. Yana men o'chiraman, men chiqaraman Instagramga. Bering. Ha, u sizga tegishli narsa. Yo'q, menga bering. Bu narsani men bu biz o'zimizni o'zimiz mahsulot. Nima kerak bor unga? Ha, xo'p, mana shuni chiqarmayman Instagramga. Mana bu odam 1.5 ming bergan, ha shular uchun. Mana qilganda. Ha, xo'p, bilaman, nima bo'pti? Shuni chiqarsa nima bo'pti endi? Shaniga olib turing iltimos. Olib turing. Nima demoqchisiz siz? Men tushunmayapman. Yo, men kinoga qo'shim kerak. Hozir endi u hamma o'ylayotganki, u seriallar shunasi deb o'ylayotdi. Endi baribir boshqa unga tushadigan boshqa ashula qo'shilgan bo'ladi-yu. Shuncha ashula. Bir hafta shuni kelsa bitta ashulaga yopishib oldi. Siz faqat yopisharkansiz, shu bitta she'r yozarkansiz, yopishaverarkansiz-da. Unaqa qilmanglar-da. Endi tem bo'ldi she'rni ham. Muzaffar aka, o'zingiz gapiring bir narsa deng. Yo'q, hozir endi prodyuser hozir sizga indamaydi, men yana qilib pulni anaqa men berishim to'g'ri-da dedim. Ha, bo'pti, hech bitta she'r ekan, ko'rsinglar qayrim. Bitta she'r uchun bitta qo'shiq uchun bir shunday bu kishi to'g'ri-da. Syomka qilyapti, kelyapmiz. Sanga xo'p, shunda so'radi. 5 ming dedi. Olaveraman. Ha, men chiqarmayman-ku, baribir. Yo, disk qarayapti. Bizlar uni o'sha kino uchun yozgandik, o'zi siz. Bir umr shu ahvol, shu ahvol, shu tortishish.